Hop, birinci hop bir yerde mana bir yerde file edit selection view. Biz asosan file kiramizda hozir biz yangi JavaScript kodini yozish uchun birinchi birorta kompyuterimiz xotirasidan bitta joyni egallab turib, o'sha joyda biz ishlaymiz. Mana bu dokumentga kiraman. To'xtalib boshidan qilaylik. Filega kiramiz. Open folder. Open folder degani открыть папку degani. Buraya kirib turib dokumentiga ya'ni mana bu yerda быстрый доступ бор dokumentga. Agar sizlarda ko'rinmasa, moy kompyuterga kirasizlar, C disk. Xo'p, mana bu yerda pользователiga, keyin admin, undan keyin xo'p moy dokumenti. Moy dokumentga kirib turib, mana shu yerda endi yangi papka ochaman. Man papkanın nomini JavaScript deb aytib olaman. JavaScript. Mana shu papkani endi bir papka qilaman. Bu degani mana bu papkani ochdik, endi bu papkani ichiga biz JavaScript kodini yozamiz. Hop, endi yozib turib. Endi mana bu yerda e'tibor bersanglar, mana bu JavaScript ochildi mana. Biz JavaScript papkasini ichidamiz. Mana bu yerda terminalga kirib turib, new terminal qilsak, e'tibor bersalaring, mana bu yerda hozir C users admin documents JavaScript. Hozirgi biz turgan papka mana dokumentga kirdik, keyin JavaScript papkasi. Mana e'tibor bersak, C users admin documents JavaScript degan papkaning ichidamiz. Qayerda turganimizni ko'rib oldik. Endi mana shu yerda mana bu значок. Mushkani o'ng tomonini bossak ham bo'ladi. Mushkani o'ng tomonini new file, new folder, new file yangi fayl, yangi fayl ochish, new folder degani yangi papka ochish. Hozir men bu yerda yangi folderni ochaman. Mana yangi folder degani yangi papka degani. Hop. Bunga endi lesson 1 qilaman. Birinchi dars. Lesson 1 degan papka ochildi. Endi provodnikka kirsak, mana JavaScript papkasining ichida lesson 1 degan papka ochildi mana. Endi buning ichida pustoy turibdi. Ikki marta olsak, mana pustoy turibdi. Hop, endi yana papkani ustiga belgilab turib, mushkani yana o'ng tomoniga turib new file qilaman. Hop. Bu yerga l1x1.js l1x1.js bu degani lesson 1-chi, exercise 2-chi, 1-chi. 1-chi darsdagi 1-chi mashq degani. Xo'p, shu yerga endi JavaScript kodini bemalol yozsak bo'ladi. E'tibor bersangiz, mana .js degani bu degani faylimiz nomi JavaScript degani. Let man bilan bilan yozinglar. Let turib text teng hello world deb enterda bosamiz. Hozir nima yozayotganini tushuntirib o'taman. Birinchi yozaylik console.log text. Hop, e'tibor bersangiz, mana bu tepada oknolar turibdi. Hozir biz mana faylda turibmiz. Bu faylni ochib turibmiz. Mana bu yerda esa welcome oknosi ochiq turibdi. Mana. Mana eng oxirgi ochilgan fayllarni listini mana shunda chiqarib beradi. Mana bu yerda biz ishlayotgan papkaning ichidagi fayllar ko'rsatib beradi. Endi mana u hozir bizga kerak emas, shuning uchun mana bu yerda x qo'yaman. Endi e'tibor bersanglar, mana bu tumaloq turibdi, oq. Kruglyy значок turibdi. Bu degani biz yozdik, lekin biz yozgan narsa saqlanmadi degani. Misol uchun Wordda ham birorta dokument yozganimizdan keyin uni saqlamasdan chiqib ketsa, X'ni bossak, fayl saqlanmadi degan deb aytadiku, сообщение keladi. O'shanga o'xshab, hozir biz kod yozdik, lekin kodimizni saqlaganimiz yo'q. Shu yerda fayl qilib turib, save qilamiz. Yoki bo'lmasam Ctrl plus S. Ctrl S'ni bossak, ko'rinay indikator yo'qoldi. Bu degani mana bu js faylimizga mana shu kod saqlandi degani.
Endi provodnikka yana qaytib turib, lesson 1 ga kiramizda. Mana bu yerda biz ochgan faylimizni mana ko'rishimiz mumkin. Endi hozir mana menda bloknot chiqyapti, chunki men bloknotni ochadigan qilib qo'yganman. Sizlarda boshqa emblema chiqadigan bo'lsa, xo'p, shu yerda mushkani o'ng tomonini bosib turib, svoy isma qilamiz. Keyin mana shu yerda приложение блокнот. Men bloknot qilib qo'ydim, chunki ochganda bloknot shu kodimizni ochib beradi. Пока sizlar ham bloknot qilinglar, keyinchalik o'zlaring o'zlaring xohlagan programmaga privyazka qilib qo'ysalaring bo'ladi. Primenis, okey. Endi buni 2 marta bossam. Hop, ekranda mana bu yerda biz yozgan kodimiz, ya'ni mana bu yerda yozgan kodimiz shu yerda turibdi. Endi mana shu yerda yana biror narsa yozsak, pastdan enter bostirib любой нәрсе yozing edi. Сохранить qilsak, ko'rasizmi, mana chiqib qoldi. Bu degani bir xil degan. Endi savol tug'iladi, kodlarda JavaScript, mana shu kodlarda bloknotda yozsa bo'laradimi? Bo'laradi. Faqat biz yozayotgan nimalarni, misol uchun mana ko'rasizlar, ranglar bor. Ya'ni sintaksiyalarda sintaks to'g'ri kelsa yozsa bo'laradi. Lekin bu Visual Studio instrument esa, programmatsiya esa bizga kod yozishimiz uchun oson bo'lishi uchun mana shu spetsial yaratilgan. Bloknotda qilsak ancha qiynalib qolamiz. Keyinchalik farqini bilib olasizlar. Xo'p, endi men buni bekitib turaman. Xo'p, buni ham o'chirib yuboraman. Xo'p. Mana shu yerda ko'rasizmi, mana liniya turadi. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-5. Mana ular pustol liniya. Hozir biz JavaScriptni tuzib chiqdik. Endi buni yurgizsak, e'tibor beringlar, mana tenglar bor, keyin qo'shtirnoq ichida text bor, keyin nuqtali vergul bor. Mana bu yerda ham konsol, orada tochka bor, keyin log bor, qovus ochilib, uni ichida text bor. Xo'p, mana shu hozir men kod nima jarayon kechayotganini tushuntirishdan oldin bu kodimizni bir yozib yurgizib ko'ramiz, ya'ni stanokka tushirib, ishga tushirib ko'ramiz. Xo'p, endi mana bu yerda terminalga kirib turib, hozir men JavaScript papkasi ichidamanda hozir. Mana shu papkaning ichidaman. Birinchidan mana bu kodimizni yurgizish uchun biz mana faylni qayerdan topishimiz kerak. Bu faylimiz esa lesson 1 ichida, lesson 1 JavaScript ichida. Lekin men hozirgi joylashgan joyim JavaScript papkasini ichida. Bu degani men birinchi lesson 1 papkasini ichiga kirishim kerak, keyin mana bu faylni yurgizishim kerak degani. Xo'p. Papkani mana lesson 1 papkani ichiga kirish uchun cd qilib lesson 1 qilaman. Mana ko'rasizlarmi, indikator o'zgardi mana. Oldin JavaScript edi. Hozir esa lesson 1 ichiga kirib qoldi. Agar shu yerda dir qilsam, dir. Mana ko'rasizlar, mana spiska chiqyapti mana. Mana shu lesson 1 papkaning ichida nima borligi mana spiskada chiqyapti. Mana o'sha chiziqlardan pastidagi u mana fayllarda spiskasi chiqib turibdi. Hozir length degan uzunligi, mana oxirgi marta yozilgan vaqti, keyin bizga endi ahamiyati yo'q, bizga nima borligi, spiskada nima borligi ahamiyati bor. Mana bu yerda hozir bitta fayl turibdiki, bu yerdan bitta fayl chiqib turibdi. Endi shu yerda lesson 1 papkani ichiga kirdik. Endi lesson l1x1.js faylini biz yurgizib ko'ramiz. Stanokni ishga tushirib ko'ramiz. Stanokni ishga tushirish komandasi node deb aytiladi. Hali sizlar bilan node.js o'rnatdik. O'shani endi ishga tushiryapmiz endi. Node qilib buyruq beramiz. Misol uchun armiyada rota podyom desa, rota degan komanda desa, значит, o'sha rota eshitib turadi degani. Shunga o'xshab biz hozir node desak, node uni eshityapti. O'sha nima degan node degan komandani bersak, o'sha node programmasi uni buyruqni qabul qiladi degan. Node deb turib faylimiz nomini yozamiz. Faylimiz nomi esa mana bu yerda l1x1.js. l1x1.js. Enterni bossak, mana ekranda mana hello world chiqdi. Biz yozgan tekstimiz chiqdi. Endi bu tekstlar qayerdan keldi? Xo'p, endi mana bu kodlarni bir analiz qilib ko'ramiz. Xo'p, bizni kodimiz mana shu kod, ya'ni stanokka tushganda, yurgizilganda kod birinchi liniyadan boshlab, har bitta liniya o'qiladi. Mana bu tepadan boshlanadi, tepadan boshlanib pastga qarab o'qib ketaveradi. Birinchi liniyada mana let text hello world turibdi. Ikkinchi liniya esa pustoy. Bu degani bu pustoy tushib ketaveradi. Hech narsa qilmaydi.
Bana verdi, konsol log işle yaptı. Bana bu 4. 5. linya pustu işlemeli. Uçur basın yan bulurayım. Farkı yok. Yine orada pustu mantı joy taşıp gitken sababı yomba yani 1. linya 2. linya orada pustu joy bulmasa de okuşke kıyım bulmasın yani okuş için okuşke analiz kıyan olsam buluş için mantı ile joy taşıp gitti. Farkı yok bunun joy bulsa bulmasa farkı yok. Rezultat bir kıl bulaydı. Hop, endi bu yerda let nima degani? Text nima degani? Programmirovaniy yozuqda, ya'ni dasturlash tilida переменный, ya'ni o'zgaruvchi degan termin bor. Ingliz tilida variable deyiladi. Variable degan tushuncha borda. Variable degan bu misol uchun oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, birorta korobka degan deb nazarda tutsak, mana bu let komandasi mana bu yerda birinchi komanda kelyapti, keyin bu let komandasi variable, ya'ni o'zgaruvchini yarat degan komanda hisoblanadi. O'zgaruvchini yarat, uni nomi text bo'lsin. Teng, uni ichiga esa mana bu qo'shtirnoq ichidagi narsa tushsin degan. Bu degani Hop, mana shu qo'shtirnoq ichidagi narsa равно text degan o'zgaruvchiga. Yana boshqatdan tushuntiraman. O'zgaruvchi yarat degan komanda, o'zgaruvchi nomi text bo'lsin, uning ichiga hello world mana shu ichidagi qo'shtirnoq ichidagi narsa tushsin va mana nuqtali virgul bu degani birinchi liniya tugan degani. Qo'shim birinchi ikkinchi liniya esa console log bu endi JavaScript o'zini buyrug'i biz mana bu yerga o'zgaruvchi text degan o'zgaruvchiga mana bu qo'shtirnoq ichidagi narsani tashladik-ku, uni ichidagi narsani console log ekranga chiqarib berish vazifasi bajarilgan. Ya'ni hozir mana o'zgaruvchi yaratibmiz, uni o'zgaruvchi nomi text bo'libdi. O'zgaruvchini endi faqat korobka ekan deb tushunib ketaveramiz. Text xatim uchun uzr so'rayman. Text degan korobka yaratilibdi, uni ichiga esa hello world tushibdi. Hello world. Bu degani text degan korobkamiz ichiga hello world degan nima satr tushibdi. E'tibor bersanglar, mana bu yerda qo'shtirnoq bor. Agar qo'shtirnoqni tashlab ketsam, nima bo'ladi? Syntax error deyiladi. Syntax ya'ni shu yerda mana bu informatsiyamiz ko'rasizmi, virgul expected deyapti. Bu degani bizda syntax ошибка degani. Misol uchun maktabda o'qituvchi aytib tursa, birorta gap so'zni gapda aytgan bo'lsa og'zaki, endi studentlar uni yozmay olishi kerak. Biror joyda virgul yoki qattiq yumshoq harf shunga o'xshab xatolik ketgan bo'lsa, shunga o'xshagan xatolik hisoblanadi. Syntax error deyiladi. Hop, indikator ko'rasizmi, mana saqlanmagan. Ctrl S deb bossak saqlandi degan. Hop, yana qaytamiz. Endi text degan korobkaning ichiga hello world degan yozuvni tashladik. Endi shu yerda text degan korobkani vizov qilsak, chaqirsak, ya'ni ichini ochsak, unda nima chiqadi? Uni ochsak, hello world degan text chiqadi. Hop, endi console log degan narsamiz mana bu yerda o'sha korobkani ko'rasizlar, qovus ichidan nima kelyapti? Qovus ichida korobkani nomi kelyapti. Mishkani mana bu yerda ikki marta bossam ko'rasizlar, qattiq ko'rsatyapti. Mana bu yerda ko'rsatyapti. O'sha korobkani ichidagi narsasini bilib berish uchun biz console log ishlatamiz. Console nuqta log deb turib, qovus ichida korobkani nomi kelyapti. Korobka nomimiz text, uning ichida hello world degan yozuvimiz bor. Hop, endi pastdan let ism teng tom dedik, console nuqta log ism. Endi
күрәсенә кодымыз дәвам итә ятты. Менә беренче линиядә бер менә ул үзгәрүче ярат, аның номы текст булсын, аның ичиге hello world дигән язу төшсен. И линия тугады. Икенче линиядә консоль агымыз нәрсә иде? Коробканы, ягъни үзгәрүченең ичидә нәйге нәрсәне күреп бериш өчен, ягъни үзгәрүченең вызов кылады. Аның ичидә нәрсәне күреп бирә. Text diyen özgür uçu içi diyen arsani kuradı, ekranı çıkaradı. Üçüncü liniyanız işin ise yok, taşak getirdi. Turuncu liniyada ise yeni ele etkiliyatı, eti bu verselerin özgür uçunu yarat, onun namı isim bosun, onun içi Tom diyen yazı uçuksun, yazı uçuksun. Ve beşinci liniyada ise isim diyen özgür uçunu çakır, içi diyen arsani kursat. Şu yerde bana saklanmayan indikatör durdu. Ctrl S'ını basamız saklandı. Şimdi yana terminal'a girip durup JavaScript kodumuzu yana yürgüzüp görüyoruz. Ben de şimdi node kılıp l1 x1 nokta js. Ben görüyorsun ama hello world çıktı. Kim Tom çıktı. Hop. Bu diyanı ona ötte birinci linyada text diyen özgürlükçe yarattık, yani karokya yarattık. Bunun için hello world taşadık. Text'in yazılımını taşadık. Yine o şey özgürlükçe çakırdık. Üçüncü linya pustoy. Dördüncü linyada ise yani bir de özgürlükçe yarattık. Onun komandası let. Özgürlükçe namı isim. Onun içine Tom diyen yazılımcısı. Kim isim diyen numara özgürlükçe çakırdık. Yine de bunu çizip kursat edeyim bu sek. Yine bitti. Bu yerde hop. Yangi korobka o'zgaruvchi uni nomi ism uni ichiga tom tushdi ana hop endi yana pastidan let raqam teng 100 console.log raqam hop shu yerda yana let nima edi? O'zgaruvchi yarat. O'zgaruvchi nomi raqam bo'lsin. Uni ichiga 100 soni tushsin. Keyin raqamni chiqar. Yana sahranit qilamiz. Keyin mana bu yerda yana mana bu yer kodini, ya'ni birinchi mana shu faylimizni yana yurgizib ko'ramiz. Biz yozgan kodimizni ishga tushirib ko'ramiz. Yana node l1x1.js. Ekranda mana hello world tom 100 chiqyapti. E'tibor bersanglar mana bu 100 sariq rangga aylandi. Bu endi formati korobkaning ichidagi informatsiyamizni formati boshqa bo'lgani uchun rangi o'zgardi. Xo'p, bu yerga yana hozir raqam degan korobka chizamiz hozir. Mana raqam raqam uni ichiga esa 100 100 tushsa tushdi degan. Hop endi nimaga endi bu 100 sariq ko'rsatyapti-yu bu tekst ko'rsatyapti. Hop biz korobkani ichiga tashlagan narsamizni formati bor. Format degan narsa bo'ladi. Misol uchun fayllarda formati bor. MP4, MP3, JPG yoki bo'lsam misol uchun mana shu pullarda ham misol uchun dollar bor, so'm bor, rubl bor, shunga o'xshagan formatlar bor. Shunga o'xshab kompyuter, ya'ni dasturlash tillarida har bitta informatsiyani o'sha o'zini spetsialni turi bo'ladi. Pul deganda misol uchun tanga, tanga bor, qog'oz bor, shunga o'xshagan. Yoki banknota shunga o'xshagan. Hop, mana bu qo'shtirnoq e'tibor bersanglar, qo'shtirnoq ichidagi nima yozilsa bu tekst formatda bo'ladi. Bu ana bu yerda esa qo'shtirnoq yo'q, shunchaki sonni o'zi kelyapti. Hop, shu yerda let turib yozuvli raqam raqam teng 100 200 qilaylik shuni. Console log yozuvli raqam. Endi e'tibor bersanglar bu mana bu yerda qo'shtirnoq yo'q, lekin bu yerda qo'shtirnoq bor.
Bu endi sarı rangda çıkardı bu listem. Bir sahranız kalamızdı. Yine yürüyüz görəmiz. Node L1 X1.js. Yüzümüz sarı rangdaydı. Endi iki yüzümüz sarı rangda bas. Bu diyene bu formatı, text formatı diyene. Bana bu formatımız ise yüz nomer formatı diyene. İngiliz dilin number formatı. Hop, dasturlaştırılırdı. Komentariya diyen narsa bor. Hop, misal üçün biz programistler misal üçün mana bir de neşte liniye, 11 de liniye yazdı mı? Her bir de liniyeye düşündürüş yazıp gitse buladı da. Misal üçün numada üniversiteye burada student okuyurken olsa, damla burada lekciye ait etken olsa, studentler uşa daftarlar gibi bloknot yazıp ya da komentariye damlaların numada ötüyen çünkü narsasını yazıp ya da, çünkü uşa programistler de komentariye diyen narsa bor. Onun için mana böyle probel taşıp durup shift'ni oldida slash degan narsa bor. Mana bu 45 gradusga burilgan. 2 marta bossak, ko'rdingiz, rangi yashil rangga aylandi. Bu degani biz shu yerdan boshlab kommentariy yozsak, hech qanaqangi ashubka chiqmaydi degani. Shu yerda men raqam deb yozib qo'yaman. Raqam number. Mana bu yerda esa probel slash 2 marta slash text string ham deyiladi. Nima ingliz tilida bo'lgan text deb tushunib ketaveringlar faqat. Hop, yana sakrayt qilaman. Sakrayt qilmaganini bilintiryapti. Endi yurgizsam bular ekranni chiqadimi, chiqmaydi. Mana bu yerda tekshirib ko'ramiz. E'tibor bersalaring, mana biz yozgan narsa chiqmayapti. Ya'ni yashil tusda degani bu degani kommentariya degani bu kompyuter mana shu kodlarni standartga tushayotganda bu komentariyada tushib tashlab ketiladi, o'qilmaydi degani. Xo'p, yana bir narsani tushuntirib o'taman. Mana shu kod yozganda sintaksga, ya'ni har bitta komandalarga yaxshilab e'tibor beramiz. Bir xillar, misol uchun qonun qoida degan narsa bor-da. Misol uchun yo'lda qizilda to'xtash kerak, misol uchun razvorotda ag'daga qarab signalga, ya'ni svetoforga qarab razvorot qilsin degan joylar bor. Shunga o'xshab bularda ham o'z qonunlari bor. Mana bu let degan komandamiz nima edi? Korobka, ya'ni o'zgaruvchi yaratadigan komanda. Endi uni orasida mana shu probel degan joy probel bo'lish kerak edi. Let turib ko'rasizmi, mana let text bitta o'lib ketdi. Bu yerda endi ashibka hisoblanadi. Qani bir yurgizib ko'raylik. Ko'rdinglar? Сразу mana shu ashibka berib yubordim. Mana bu yerda orasiga probel tashlab qo'yamiz. Yoki bo'lmasa bir xilgilar mana teng deb tashlab ketishadi. Mana bu yerda let text deydida teng tashlab ketib turib, shu yerda yana keyingi narsani yozib ketishadi. E'tibor bersalaring, mana bu yerda ham tagga mana qizil chizib qo'ygan. Mana bu yerda mishkani olib kelsak, vergul yozyapti. Endi bu hozir bu ham tushunilmayapti to'liq. Mana bu yerda aslida teng ravni nimasi bo'lishi kerak degani. Teng yozilishi kerak chunki tengdan keyingi narsa mana tengdan keyingi narsa nima? Hello world degan yozuv tekst degan o'zgaruvchiga tushishi kerak. Tengdan o'ng tomondagi narsa ismga tushishi kerak. Kodimiz qayerdan boshlanadi? Birdan boshlanib shunday ketadi. Keyin bu bajariladi. Bu bajariladi. Bu bajariladi va shu qatorda ketadi. Hop, mana yana console log vazifasi nima edi? Mana shu o'zgaruvchi ichidagi ma'lumotni bilish. Console log turib yana pastda eng oxirida console log. Misol uchun biz hozir bitta 3ta korobka yaratdik, 3ta o'zgaruvchi. Mana shu o'zgaruvchilar nomi, text, ism, raqam. Endi men raqamda ichidagi nimani bilish uchun console logni ishlataman. Hop, console.log turib o'zgaruvchi nomi, o'zgaruvchimiz nomi raqam. Kosovo qovusi ichida raqam. Ko'rasizlar, o'zi mana let raqam uni ko'rsatib beryapti. Mushkani bossak, ikki nuqta deyilgan, sahrayt qilinmagan, sahrayt qilamiz va yana yurgizamiz. Ko'rasizlar, oxirida mana yozuvli raqamimiz 200 edi.
rangi oq, undan keyin raqam degan o'zgaruvchini yana chaqiryapti, ichidagi narsani ko'rish uchun yana. Oxirida mana 100 chiqyapti. Raqamning ichida nima bor ekan? Mana 100 bor ekan. Ismning ichida nima bor ekan? Tom bor ekan. Textning ichida nima bor ekan? Hello world bor ekan. Shu bilan birinchi darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darsdan mana shu qo'shish ayirish amallarini bir bajarib ko'ramiz.